Agarda siz WebMoney, Kiwi va Yandex Money elektron hamyonlaringizni UzCard kartangiz orqali to'ldirmoqchi bo'lsangiz yoki aksincha elektron hamyonlaringizdagi rubl, shuningdek dollarni so'mga almashtirib, UzCard kartangizga tashlab olishni ixtiyor etsangiz, barchangizga iCassa boti xizmatlarini taklif qilamiz. Bot xizmatlariga 100% kafolat beriladi. Bot manzili esa har doimgiday video ostida bo'ladi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan yana o'zining siz so'ragan eng kerakli tarixiy ma'lumotlaringiz, siz sevgan va siz hamisha kutgan kanal Turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga O'zbek xonliklaridagi taomlar bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli va hali aytilmagan tarixiy ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. O'zbek xalqining ovqatlari 18-asrning o'rtalari va 19-asrning boshlarida ancha xilma-xil bo'lgan. O'troq dehqonchilik vohalaridagi aholi ovqatida dehqonchilik mahsulotlari, yarim o'troq o'zbeklar ovqatida esa tabiiyki chorvachilik mahsulotlari asosiy o'rin tutgan. Biroq, ularning aralashuvi va qo'shilib ketish jarayonida aniq sanalarda 19-asrning o'rtalarida bu tafovutlar asta-sekinlik bilan barham topgan. Bu esa o'z navbatida 19-asrning oxiriga kelib, yagona o'zbek milliy taomlari hosil bo'lishiga olib kelgan. Bu o'zbeklar ovqatining an'anaviy turlari va moddiy turmushning boshqa tarkibiy qismlari, O'rta Osiyo, ikki daryo oralig'i va unga qo'shni viloyatlarda birgalikda istiqomat qilgan turli xalqlar hamda etnik guruhlar madaniyatlarining uzoq vaqt davom etgan jarayonida shakllangan edi. O'zbeklar ovqatida azaldan unli va yormali taomlar juda katta o'rin olgandi. Bu davrda jo'xori, bug'doy va tariq unlari ko'p iste'mol qilinardi. Yormalardan guruch, mosh, no'xat, tariq va boshqalardan ovqat tayyorlashda ko'p foydalanganlar. Undan asosan non yopilar, turli masalliqlar, masalan go'sht, qovoq, ko'katlar solib somsalar va ugra yoki keskan osh pishirilardi. Xamir va go'shtdan tayyorlangan chuchvara suv hamda go'shtli sho'rvada qaynatilgan va go'sht shuningdek sabzavot yoki qatiq solinadigan shilpildoq, kulchatoy, qayish o'zbek xonliklarida aniqrog'i o'zbeklarda sevimli taomlardan sanalgan. Yupqa yoyilgan va mayda to'g'ralgan xamirdan go'sht qo'shib tayyorlangan norin eng laziz taomlardan biri bo'lgan. Toshkent aholisi qolaversa yarim o'troq o'zbeklar norinni ko'p hollarda qazi qo'shib tayyorlashgan. Donli ekinlardan tayyorlangan taomlar juda xushxo'r bo'lgan. Masalan, bug'doy uni yoki tariq yormasidan osh, jo'xoridan go'ja pishirilardiki, ularni issiq holda ham, sovuq holida ham tanovul qilsa bo'lardi. Shaharliklar orasida ham, qishloq aholisi orasida ham juda keng tarqalgan taomlar moshxo'rda, moshguruch yoki moshova, moshkichiri edi. Guruchdan xonlik aholisi quyuq va suyuq taomlarning ko'pgina turlarini tayyorlashda keng foydalangan. Sevimli an'anali taomlardan biri bu so'zsiz palov edi. Biroq, u asosan o'sha davrlarda e'tibor bering, badavlat kishilarning ovqati hisoblangan. 18-asrning oxiri va 19-asrning boshlarida palovni aholining aksariyat qismi juma kunlari, bayramlarda yoki tantanalar munosabati bilan tayyorlashgan. Xonliklardagi kambag'al aholi dasturxonida palov juda kamyob taom hisoblangan. O'zbek xonliklaridagi ovqatlarda go'sht va go'shtli mahsulotlar hamisha eng oldingi o'rinda turgan. Go'sht qaynatib ham, qovurib ham tanovul qilingan. Go'shtdan o'zbeklarning o'troq va yarim o'troq aholi qatlami orasida eng keng tarqalgan taom qaynatma sho'rva ko'p tayyorlangan. Sixlar yordamida cho'g'da qovurilgan go'sht, ya'ni six kabob asosan xonliklarda shahar aholisining sevimli taomi bo'lgan. Janubiy tumanlardagi qishloq aholisi kabobni non yopiladigan tandirda pishirishni o'ylab topganlar va bu tandir kabob nomiyla atalgan. Go'sht, ayniqsa ot go'shti ko'p tayyorlab qo'yilar. U surlangan holda uzoq vaqt saqlanar, undan asosan qazi tayyorlanardi. O'zbek xonliklaridagi yana bir asosiy oziq-ovqat mahsulotlaridan biri bu chuchuk ham ivitilgan holda iste'mol qilinadigan sut edi. Xonlik aholisi qatiqqa suv va tuz qo'shib ayron, chalob tayyorlardi. Yarim o'troq o'zbeklar tuya va biya sutini ko'p hollarda ovqatga ishlatgan. Shuningdek, tuya sutidan o'ta nordon ayron, qimron, biya sutidan esa buni yaxshi bilasiz, qimiz tayyorlashgan. Endi o'zbek xonliklaridagi shirinliklar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tsak,
Buxoro, Samarqand, Qarshi, Shahrisabz, Xiva, Qo'qon, Toshkent va O'rta Osiyoning boshqa shaharlari turli xil qandolat mahsulotlarini ishlab chiqarishda o'z davrida juda mashhur bo'lgan. Bu davr qandolatchilari xolva, shirinlik, novotning xilma-xil navlarini, bayramlarga esa uzum shinnisi, tuxum oqi va hokazolardan nisholda tayyorlashgan. Bu biz aytgan shirinliklar kundalik turmush tarzida kam iste'mol qilingan. Sababi ular ancha qimmat bo'lib, asosan oilaviy bayramlarda yoki marosimlar o'tkazish uchungina sotib olingan. Shunday qilib, 18-asrning oxiri va 19-asrning birinchi yarmida bo'lganidek, o'zbek xonliklaridagi ovqatlarda dehqonchilik mahsulotlari va chorvachilik mahsulotlari asosiy o'rin tutgan. Boshqa bir etnik guruhlar va qo'shni xalqlarning ovqati turlari o'zbek milliy taomlari shakllanishiga ma'lum bir ta'sir ko'rsatgan. Ma'lumotga qo'shimcha sifatida shuni alohida ta'kidlash lozimki, yarim ko'chmanchi va o'troq o'zbeklarning taomlari ham bir qancha O'rta Osiyo xalqlarining milliy taomlari shakllanishida muhim o'rin tutgan. Umid qilamizki, rolik orqali siz uchun kerakli va yangi ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz kutgan tarixiy ma'lumotlar hali oldinda.